Bugün günümüzde bazı bir holatlarda gözümüz tushadi. Bazı bir insanlar butunlik o'zini milliy masalan ko'rinishi, yurish turishi, mana shunday ibodat qilish kayfiyat suratlari yoyinki boshqa o'rinlarda ham dunyoviy jihatlarda ham taqlid degan narsa avj olib qolyapti. Bilaylik, biz masalan o'zimizni shunaqa taqlidga yondashtiradigan bo'lsak, u taqlidimiz din emas, millatga bog'liqlik taqlid bo'ladigan bo'lsa, unga savob bo'lmaydi. Faqat taqlid u. Ko'rinishdan odam aytishi mumkin, bu odam allomai zamonmikin bu odam, deb baho berish mumkin. Lekin iymon, e'tiqod insondagi ma'rifat qayerda? Qalbida. O'sha qalbda agarda shunaqangi bir bu sunnat bo'lsa, sunnatda sunnatligicha, bu agar ibodat, agar shariatda ko'rsatilgan bo'lsa, o'sha shariat ko'rsatmasi bo'yicha bajarilayotgan bo'lsa, xolis yaxshi niyat bilan nun ustiga alonur. Lekin faqat qaysidir millatlarga taqlidni o'zi bo'lsa, Alloh saqlasin, man tashabbaha bi qomin fa huwa minhum. Bugun qizlarimiz avratini ochgan masalan. Tor kiyimni kiygan, avratlari ayollik a'zolari shunday bilinib turishligi. Yubqalarini masalan kiygan, yoki masalan har xil suratlilarni kiyyapti. Buni qani ota-onasi tushuntirib, ota-onasi buni ko'zini ochib, "Voy, bolam, bunaqangi kiyim kiymagin. Sen kimga taqlid qilyapsan sen? Sen musulmonning farzandisan sen, o'zbek millatini bolasisan sen." degan mana bunday nasihatni qilish kerak. Shariatimizda satr avrat farz. Libos ahamiyati yo'q, azizlar. Rangida ham ahamiyati yo'q. Qoramidi u. Bugun ayollar masalan, o'ziga o'zi masalan shunaqa narsani taqlid qilib, qandaydir niqob tashab olishligi, yoki qo'liga har xil narsani kiyib olishligi, kiyganda masalan yurganda qora libosni kiyyapti yoki qandaydir bir rangda, xos rangni tanlab olganda qaytanga har qanday insonni u yurishida, turishida o'ziga jalb qilyapti. Chunki odatda unaqa libos boshqa millatlarda bo'lgan uchun ham darvo hamma qarayapti bunga. Bizni onalarimizni Alloh rahmat qilsin, onalarimiz mana shu o'zbekona milliy libosni kiyganmi? Mana shu o'zbekona milliy libosni rangida ahamiyati yo'q, gulida ahamiyati yo'q, tikilishida ahamiyati yo'q. Ahamiyat din qo'yayotgan ahamiyatli narsa nima desa, satr avrat. Bugun otalarga vojib, onalarga vojib qizlarga satr avratni o'rgatib qo'yishi. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytyapti, payg'ambarimiz alayhisalom hadisda buni bayon qilyaptilar. Mana shu yuz qismi ikkala qo'li, ikkala masalan qadami. Mana shu a'zolar odatda ko'rinib turadigan a'zo bo'lganligi uchun shariat mashaqqatni ayollardan olib, bular avrat emas, bundan boshqa joylarini o'rasin, berkitsin deyapti. Bo'ldi, dinni talabi shu. Ko'chani to'ldirib, hammani o'ziga qaratib, qandaydir g'ayri tabiiy liboslarni, masalan, niqob tashagan har xil liboslarni yo turk millatiga, yo arab, yo eronga misol uchun taqlid qilishlik mutlaqo shariatda bunaqa narsa yo'q. Yoki uni aksi masalan haligi aytganimizdek Yevropaga taqlid qilib turib, ati yirtiq, beti yirtiq masalan mana u ko'krak qismiga, orqa qismiga yozib olgan xatni agar ingliz tilini odam biladigan bo'lsa, haligini o'qisa uyatib ketadigan so'zlar yozgan. Lekin uni bilmaydi, bu yozib olgan shuni yozilgan kiyimi kiyib yuribdi-da. Ha qani bu o'zbek milliy masalan libosi, o'sha o'zini milliy onasi katta onalari kiygan libosda kiysin. Hozini huzuriga kirgan vaqtida nikoh soatda ham masalan yuzi ko'rinib tursin. U domla kimga nikoh o'qiyotganini bilsin. Ayollarda yuzi haqiqatda shu ayolmikin, kelinmi, yo boshqasimi, yo erkak kishimi, qattan biladimi? Shariat shuning uchun yuz va ikkala qo'l, ikkala oyoqni ana avratlikdan, ana avrat deb hisoblamayapti buni.